Natajni patolo odam ko'taradimi deganlar uchun bismillah. Xullas mana ko'rdinglar. Hozir nega salafanni yuringyapti? Bu zashni plyonka deyiladi. Biz chiqarib kelganimizcha ana qo'l qolmasin deb nima dedi? Bir-biriga zarar yetib qolmasin deb material. Chiroqlarda kelish uchun ustiga qoplama qilib qo'yasizlar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Andijon viloyati Zboskan tumaniga yetib kelganmiz azizlar. Ya'ni uyga natajni patolog qilish necha pulga tushadi deganlar uchun va natajni patolog olganda uyga qidirayotganda nimalarga e'tibor berish kerak, sifatlisi qanaqa bo'ladi, shu haqida batafsil ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Bu yerga o'rtacha 120 kvadrat atrofiga natajni patolog o'rnatib berishyapti ekan. Oshxona, spalni, koridor xullas. Videomizni oxirigacha tomosha qilinglar. 1 kvadrat metri uy egasiga necha pulga tushayotgani haqida ham ma'lumot berib o'tamiz. Qani boshladik. Qadrdonlar, mana hozir oshxonaga natija patolog tortib berishyapti. Nechi kvadrat atrofida aka bu? Uzuni 8 kvadrat. 8 kvadrat atrofida. Ikki chegasini MDF qilingan. Ikki chegasi MDF, uy egasi o'zi qildirgan MDF. Aha. Endi xohlasa devordan devorga ham tortib beraverasiz. Devorga tortsa bo'ladi. Devordan devorga tortsa arzon tushadi. Arzonroq tushadi. Hozir nega salafanni yuringyapti? Bu zashni plyonka deyiladi. Biz chiqarib kelganimizcha ana qo'l qolmasin deb nima dedi? Bir-biriga zarar yetib qolmasin deb material. Chiroqlarda kelish uchun ustiga qoplama qilib qo'yasizlar. O'zi bo'lmaydi, sizlar maqsad qilasizlar, to'g'rimi? Qilamiz. Hozir mana gul qilingan bu joyga. Adatoni qilsa ham bo'ladi. Adatoni qilsa ham bo'ladi. Xohlagan gulini ham chiqarib yuborasizlar. Mabodo o'zini rasmini chiqargisi kelib qolsa-chi, bu ham bo'ladimi? Butun dunyoda necha ming xil rasm bo'lsa, hammasini chiqarib yuboradi. Bo'ladi, farqi yo'q. Keyin masalan eni bo'ya qiziqi yo'qmi? Qanaqa? Eni 6 metrgacha. Bo'yi uzuni ketaveradi. Ketaveradi. Eni 6 metrgacha bo'ladi. Hozir mana bu yerga 100 kvadratga kelgansizlar-ku. Masalan 100 kvadrat, 120 kvadrat joyda qancha vaqt ichida tortib berasizlar? Bir kunda. Bir kun yetadi. Hozir mana biz video davomida osilvani ko'rsatib bermoqchimiz. Aka, natija patologiyada o'ziga yarasha plyuslari va minuslari bor. Qanaqa minuslarga yo'l qo'ymas kerak, nima qilmasa yaxshi turaveradi. Buni minus tomoni yo'q deb o'ylayman. Bitta minus tomoni tig'li narsa tegmasa bo'ldi. Bittani kesarmasa. Kesarmasa bo'ldi. Mabodo teshilib qolsa ham yamasiloji bor. Endi hammani uy ham to'pli pol yoki radiator bo'lmaydi. Pechka yaqishadigan holatlar bo'ladi. Uyga pechka yaqsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi. Faqat natijadan patologimizdan 50 sm orasida rastanasi joy bo'lishi kerak. Turbada? O'tgan turbasida. Atak shu 50 sm'dan pastroq uzoqroq bo'lsa bo'laveradi. Pechkani ham foydalansa bo'ladi. Keyin sovuqda. Misol men koridorga yoki darvozaxonalarga ham natija patologi ko'rganmanda. Bo'ladimi uchun? Bo'lsa bo'ladi. 70 gradus sovuqgacha turaveradi. To'g'ri? Qoyil. Issiq paytda bo'shashishi mumkin, yana joyi qaytib oladi. Yo'q, yo'q, unaqa narsa yo'q. Bo'shamaydi. Qanday qurilgan bo'lsa, issiqmi, sovuqmi ashib o'tiradi. Zo'r. Aynan mana shu o'rnatayotganinglar 1 kvadrat metr uy egasiga necha pulga tushadi? Bu eng zo'r materialimiz Flex degan. Oldingi videolarda farq bor o'zi hammasi. Ha, 3 xil materialimiz bor. Halit, MSD va Flex. Flex degan material yonmaydi. Garantiyasi ham 15 yil. Eng zo'ri mish edi. Eng zo'ri mash. Necha pul bo'ladi eng zo'ri? Uni vodiy bo'yicha 150 ming so'mdan qilyapmiz. 1 kvadratda mana shu holat. Uydagasidan nima talab qilinadi? Uydagasidan pul talab qilinadi xolos. Tamom-a? Hamma materialni o'zingiz olib kelasizlar. Hamma yo'q, o'zimizdan. Zo'r. Bu narx qayerlargacha amal qiladi? Vodiy bo'yicha. Vodiy bo'yicha. Endi kimlardir buni aynan shunaqa gul chiqarib berishlari bilan 120-130 sotayotgan bo'lishi mumkin. Ishlab unaqa narxga ham qilib bera olasizmi materialni? 120 ming so'mlik ham, 100 ming so'mlik ham bor. Bora unaqa materiallarni. Bu eng zo'rligi uchun shunaqa narx. Ham garantiyasi hali aytiladi, Vichy sort un, birinchi sort un, ikkinchi sort un, xuddi shunaqa. Oqini qo'ysangiz ham Vichy sort unga o'xshab, Flexga oppoq turadi. Halitni qo'ysangiz qororoq turadi. Qororoq turadi. Sizlarda hamma materialdan bor. Xohlaganini qilib yuraverasizlar. Mana shunaqa azizlar, hozir mana jarayonda akalar tortishlar mumkin. Hozir o'rtasidan anaqa ibna dedingiz-ku, lyustra. Lyustra qo'yiladi. Teshiladi? Teshiladi. Teshilganda biz osilib ko'rsatib beramiz, ya'ni bizni ko'taradimi, ko'tarmaydimi. Endi bitta videoda ko'rdim aka, ichiga suv to'ldirilganda, suv to'lib qolgan to'g'riroq, tepadan suv toshib. Shuni suvini chiqarib, yana tortib bersa bo'ladi. Tortib bersa bo'ladi. Zarari yo'q o'zi. Instagram profilimizga obuna bo'lish bo'lsa, bizda har xil jarayonlar bor. Ishlarni qo'yib borasiz. Borsa bo'ladi. Pastda, ya'ni linkini qoldiraman, o'tib obuna bo'lsanglar bo'ladi. Azizlar, oshxonani natija patologiya tortib bo'linda, endi spalni xonanikiga tushildi. Endi atrofiga qanaqa qatirib chiqiladi endi? Atrofiga baget qatiriladi.
Hamı urubunda bo'ladi, ko'rib turganingiz. Ha, bu lazer qatirchi. Lazerda, ha. Lazer 100-0 olib, 0 ga qatirlar. Tekis bo'lish uchun, endi hamma joyi. Ustalarimiz ko'rganingizda mutaxassis. Ha. 7 yillik tajribasi bor. Fayl. Rossiyadan malaka oshirib kelingan. Afg'onistondan ham qo'yishgan ekan. Fayl, fayl. Aka, hamma xonasi bir xilmi, shu eng yaxshi materialni Flexmi? Hamma xonasi bir xil. Endi Natasha patologiyada har xil gaplar gapirishadi. Misol kimdir teshirib qolsa yama bo'lmaydi deydi. Mana yama bo'lsa, yamasa bo'lar ekan. Misol kimdir vaqtiga kelib osilib qoladi deydi. Ash osilib qolishiga 15 yil garantiya beramiz. 15 yil ichida rangi o'tsa, osilib qolsa yo biz qo'ygan baget qatirgan joyimizdan qo'yib yuborsa, biz borib yangi qilib beramiz. 15 yil ichida. Endi yonmasligiga misol alanga olib davom etib ketmaydi. Davom etib ketmaydi. Bitta joyi erib qoladi xolos. Yondiramasa temir ham yonadi. Temir ham yonib ketadi. Endi azizlar, avvalo uylarni yoqmanglar. Uyni qurgandan keyin yashash kerak. Yoqmasdan. Keyin juda ko'pchilikda savol bo'ladi. Sovuq tushib qoldi, qilsak bo'ladimi? Ha, to'g'ri. Asosiy bermasdim. Bu ish sezon tanlamaydi. Qish, yoz, kuz farqi yo'q. Bu payt chaqirishsa borib, 24 soat aloqadamiz. Shunaqa zakaz bergandan keyin qancha vaqt ichida o'rnatib berasizlar? Uzoq 3 kun. 3 kun ichida? Ha, agar pechat bo'lsa, anaqa rasmli bo'lsa 3 kun. Oddiy bo'lsa 1 kun, 2 kun ichida. Qiberlaveradi. Keyin yana ko'pchilik telefon qiladi, misol 3 kilo, 3 kvadrat hammom bo'lsa, o'yladiki 80 mingdan bo'lsa 240 mingga tushar ekan, deb telefon qiladi. Hammomlarga 1 kvadratni oddiysini 150 ming so'mdan, pechatni 250 ming so'mdan qilamiz. Kichkina bo'lgani uchunmi? Chunki katta joyga mana shu 1 kun vaqtimiz ketadi, ustalarga 1 kun vaqt ketadi. I hammomga ham 1 kun vaqt ketadi. Ha. To'g'ri. Ashuning hisobiga hammomlar ozgina qimmatroq yuradi. Mana zo'r bo'ldi, shuni aytib qo'ygan. Azar endi biz keyingi obyektga yetib keldik. Aka, hozir tepasi plita ekan. Tepasi plita, keyin savollar juda ham ko'p aytganimdek, tom yopilgandan keyin loy bosib tagiga nima qilsak bo'ladi deyiladi. Tagiga agarda chichqon, kalamush yurmaydigan bo'lsa hech balo qilish shart emas. Agar yuradigan bo'lsa 2 qavat qilib oddiy bo'z borib, bo'zdan 2 qavat qilib tarang qilib tortib bersa yaxshi bo'ladi. Keyin mana plitani ustini ko'ryapsiz, chakini yopib qo'yishgan, chang tushmasligi uchun. Bo'ldi, shu holatga tortilaveradi. Farqi yo'q, zarari yo'q. Zarari yo'q. Gap yo'q. Zo'r. Devoldan devorga tortilyapti. Devoldan devorga tortilyapti. Bunda korpusimiz yo'q. Bu ham shunaqa yaxshi materialmi yo'q, qaysi material? Yo'q, bu o'rtacha material. O'rtacha. Buni 130 ming so'mdan qilib berganmiz. 1 kvadrati 130 ming. Bu uyimiz 76,5 kvadrat. Bu ham obshi bo'ladi. Gazni qizdiryapti. Endi biz sexiga yetib keldik. Как раз bu yerda fata bo'yam qilinyapti. Bu qanaqa sendan keyin fata bo'y? Fata bo'ylarimiz ham o'yin darajasi bor, rang yo'shmasligiga. Material rasa qalin ekan, lekin fata bo'y ikki qalin bo'ladi. Oddiy aboy kliyer bilan yaxshiligi tushadi. Ha. Siksiz bo'ladi, to'g'rimi? Siksiz bo'ladi. Bo'y 320, yana cheksiz bo'ladi. Hozir mana bu yerda matviy bo'lgan. Buni misol lakli varianti ham bo'ladimi? Lakli varianti ham bo'ladi. Mana shuni tepasiga lak sepiladi, yaltirab chiqadi. Bu kvadrati 140 ming so'm, lakligiga 180 ming so'm. Hamma yo'q ichida, material ham ichida. Faqat jo'natib o'ramiz xolos, ustamovkasini o'zlari qilishadi. O'zlari xohlagan joyga o'xshirish kerak. Bu tomonda Natasha patolog. Hozir bular endi sizlarniki katta sex bo'lgani uchun ustalarga ham tarqatasiz, to'g'rimi? Ustalar, dilerlarga tarqatamiz. Doimiy ish ketaveradi bu yerda zakaz. Doimiy ish bor. Bu eni necha metrgacha bo'ladi bular? Buniki 320. Nari tepada ko'rganimiz 5 metrlik, 6 metrga tortsa bo'ladi. Katta apparat ham bor. Farqi yo'q, lekin narxlarini video davomida aytilgan narxlar. Aytilgan narxlar. Diller bo'lsa arzonroq beramiz. Joy katta bo'lsa, 100 kvadratdan oshiq joy bo'lsa, chegirmalarimiz bor. Yana kelishtirib beringlar. Ular shunaqa. Keyin aka, Natasha patologiyada misol uchun xonasiga qarab farqlanadimi? Misol uchun savdolar tepasiga ham qo'yishyapti-ku. Doim suv bo'ladi. Unaqa joyga qanaqa Natasha patolog qilgan ma'qul? Shundan qilaveramiz. Farqi bo'lar. Farqi yo'q. Tushunarli. Mobodo endi siz vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatasiz-ku. Bizda Toshkentni vohadan ko'rsatadigan obunachilarimizga qanaqa bo'ladi?
Toshkentda bor, yana bitta filialimiz, Surxondaryoda bor, Samarqandda bor. U tomonlarga ham yordam beriladi, telefon raqamlari. Telefonlarini beramiz. Telefon qilsanglar, sizlarga raqamlarni beradi. Faqat narxlari uyog'iki boshqacha. Ha, narxlar o'zgaradi. Qimmatroq bo'lishi mumkin. Toshkentda qimmatroq, Samarqandda mo'shta arzonroq. Ular narxini bilan biz ishimiz yo'q. Telefon raqamlarini beradi, sizlar aloqalashib, narxlarni kelishib olsanglar bo'ladi. Materiallarda sizlarga farqini ko'rsatib bermoqchimiz. Aka, bu qanaqa materiallar hozir? Bu chekadagisi MZ, o'rtadagi Flex, mol chekadagi Halit. Bu oqligini sababi shu qanaqa endi nima bu? Eng yaxshi materiallar qilinadi. Keyin bu yonmaydimi? Mahsulotlari eng yaxshi Vichy sort. Ana shu rangi ham ancha ajralib turadi. Shu hali 150 ming deyilgan shu. 150 ming so'mlik mashinasi. Bunisi 130 ming so'm, naligisi 140 ming so'm. Hammasini qilib bera olasizlar sizlarda bor. Bera olamiz. Olasizlar. 100 bo'ladigan bo'lsa 60 ming so'm, 70 ming, 80 ming. Bu 60 ming. Yo'q, bunisi 60 ming, bunisi 70 ming, bunisi 80 ming. Mana shunaqa. Mana Natasha Patalovda qanaqa materiallarda keladi deganlar uchun mana shu upakovkasi solib. Rulonda keladi. Bunimiz ko'rib turganingizdek Flex. Bunisi MZ Premium, bunisi Halit. Hozir uchalasini sizlarga ko'rsatib berdik-ku. Nayrada, sexda. Endi bu kelgan yuklarda, to'g'rimi? Kelgan yuklar, ha, razmeri har xil bo'ladi. Uy razmeriga qarab sizlar chiqarib beraveramiz. Shunaqa azizlar. Keyin mana darvozaxonaga bo'ladimi deganlarga qilganimizga 6 yil, 7 yil bo'ldi. Yo'q, natijani yo'qmi? Natijani. Qaranglar. 7 yildan beri turibdi. Biron narsa sotib ham ko'rsatib beraman. Qishda ham turgan-da, endi, to'g'rimi? Ha, qishda ham turadi. Ko'rganingizda ishlab olgan yo'q. Garantiyasi 15 yil. 15 yil turib berar ekan. Yaxshi ishlar zona bo'lmaydi keyin.